Amudaryo tumanining Olmazor mahallasida tashkil etilgan ingliz tili va rus tillarini o'rgatishga ixtisoslashgan Brighton School o'quv markazining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. 2022-yil 31 dekabr kuni bo'lib o'tgan ushbu marosimga tashrif buyurgan mehmonlar karnay surnay sadolari ostida kutib olindi. Zamonaviy ko'rinishda barpo etilgan va bayramona bezatilgan markaz binosi oldida o'tkazilgan tadbirda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, xalq ta'limi bo'limi boshlig'ining o'rinbosari Ibrahim Rajabov, Brighton School o'quv markazi rahbari Nurbek Jumaniyozov, 40-sonli maktab direktori Sanobar Xo'jamurodova, Amu Kids o'quv markazi rahbari Orzigul Ibragimovalar ishtirok etishdi. Undan tashqari ochilish marosimida Olmazor mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari, faollari va tadbirkorning oila a'zolari ham qatnashdi. Tadbirda so'zga chiqqan tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, mamlakatimizda xorijiy tillarni o'qitishga, mutaxassislar tayyorlashga qaratilayotgan e'tibor haqida so'z yuritdi. Bugungi kunda ko'plab yoshlar muayyan mutaxassislik bo'yicha ta'lim olish bilan birga chet tillarni ham puxta o'rganayotganligini, buning natijasida dunyo kezayotganligini aytib, yoshlarni yaratilayotgan bunday imkoniyatdan oqilona foydalanishga chorladi. Shuningdek, tadbir davomida so'zga chiqqan 40-sonli maktab direktori Sanobar Xo'jamurodova va boshqalar, markaz rahbari malakali ingliz tili fan o'qituvchisi Nurbek Jumaniyozovning sohadagi fidoiligi, izlanuvchanligi, o'quvchilarning xorijiy tillarni o'rganishlariga salmoqli hissa qo'shayotgani, yosh bo'lishiga qaramasdan ko'plab shogirdlar yetishtirgani, bugungi kunda undan ta'lim olgan yoshlarning turli nufuzli oliy o'quv yurtlari talabalari bo'lishganini ham tilga olib o'tdilar. Nurbek Jumaniyozov oliy toifali o'qituvchi. U sifr bo'yicha B2 va C1 darajadagi sertifikatlar sohibi. Yaqinda Xalq ta'limi vaziri jamg'armasidan ustama olish uchun o'tkaziladigan sinov jarayonlarida muvaffaqiyatli ishtirok etib, 100 ballik natijani qo'lga kiritdi va 100% ustamaga ega bo'ldi. Yosh o'qituvchi hozirgi kunda 40-sonli maktabda ingliz tili fanidan dars berib kelmoqda. O'tgan o'quv yilida u ta'lim bergan variativ sinf o'quvchilarining 93% oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilindi. Ta'lim sohasidagi fidoiliklar uchun Jo'qorg'i Kengesi prezidiumining qaroriga muvofiq Vatan pidoisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Tumanimiz yoshlarining xorijiy tillarni o'rganishlar uchun imkoniyat yaratish maqsadida Brighton School mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli o'quv markazini tashkil qilgan Nurbek Jumaniyozov ushbu markaz binosi qurilishi va jihozlanishiga kredit mablag'laridan 200 million so'm o'z hisobidan 1 milliard so'mga yaqin mablag' sarf etdi. Zamonaviy ko'rinishdagi mazkur o'quv markazi 1,5 mingdan ortiq abituriyentlarga ingliz va rus tillarini o'qitishga mo'ljallangan. Ushbu o'quv markazi har kuni 3 navbatda faoliyat olib boradi. Unda 10 dan ortiq malakali til mutaxassislari hamda fan o'qituvchilari abituriyentlarga saboq beradi. Mazkur til o'qitish markazida o'quvchi yoshlarni IELTS va TOEFL xalqaro hamda milliy sertifikatlarga o'qitish kurslari ham yo'lga qo'yiladi. 2 qavatli qilib qurilgan mazkur binoda o'quv mashg'ulotlari uchun 6 sinfxona, 1 ma'ruzalar xonasi, o'qituvchilar, menejerlar dam olish va kutish xonalari mavjud. Kutubxona, qabulxona va oshxonalarga ham xonalar ajratilgan. Markazda abituriyentlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Zamonaviy jihozlar, kompyuter, proyektor, interaktiv doska, audio texnikalar bilan ta'minlangan. Ushbu o'quv markazi ishga tushirilishi natijasida 10 nafar ingliz va rus tili fan o'qituvchilari, 5 nafar texnik xodimlar uchun yangidan ish o'rni yaratiladi. O'quv markazida asosan zamonaviy pedagogik innovatsion usullarda mashg'ulotlar tashkil etilib, yoshlarda ingliz tilida gapirish ko'nikmasi shakllantiriladi. Qisqa fursat mobaynida ingliz va rus tillarida o'z ona tildek so'zlashishlarga, grammatikasini o'zlashtirishlarga yordam beriladi. Undan tashqari boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun ham ingliz tilini mukammal o'rgatishga mo'ljallangan mashg'ulotlarni yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Endilikda tumanimizda yangi tashkil etilgan Brighton School o'quv markazi yoshlarning xorijiy tillarni mukammal o'rganishlari va nufuzli oliygohlar talabalari safidan joy olishlariga imkoniyat yaratib, kelajak egalarining komil insonlar bo'lib voyaga yetishlariga xizmat qiladi. Yangi yilning kirib kelishi xalqimizni nafaqat quvonchlarga oshno qiladi, balki yangi rejalar tuzish, o'zaro mehr-oqibat rishtalarini mustahkamlash, xayr va saxovatli bo'lish sari ruhlantiradi. Shuning uchun ham yangi yil bayram arafasida ehtiyojmand, boquvchisini yo'qotgan oilalar a'zolari, yurtimizning mehr-muhabbatga, hurmatga munosib nuroniylari holdan xabar olish, ularga bayramona kayfiyat bag'ishlash doimiy an'anaga aylangan. Yangi yil bayram arafasida 2022 yilning 30 dekabr sanasida
O'zbekiston xalq demokratik partiyasi Amudaryo tuman kengashi raisi Mahmud Eshmanov rahbarligida mazkur partiyadan saylangan deputatlar tomonidan mehr harakati aksiyasi doirasida xayr-saxovat tadbirlari amalga oshirildi. Xususan O'zbekiston xalq demokratik partiyasi Amudaryo tuman kengashi deputati 31 sonli umumta'lim maktabi direktori Nilufar Davletova partiyaning Amudaryo tuman kengashi raisi Mahmud Eshmanov bilan birgalikda Mang'it shahrining Do'stlik va Durunki mahallalarida istiqomat qiluvchi yakka yolg'iz ehtiyojmand yurtdoshlarimiz holidan xabar olishib, ularga yangi yil tabriklarini yo'llashdi. Bayram sovg'alari, turli xil oziq-ovqat mahsulotlarini hadya qilishdi. Mahmud Eshmanov va Nilufar Davletova dastlab Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Nurulla Xudoyorov va Fayzulla Xudoyorov xonadonlarida bo'lishdi va ularning oila a'zolarini yangi yil bayrami bilan tabriklab, bayram dasturxoni uchun vitaminlarga boy sarxil oziq-ovqat mahsulotlarini topshirishdi. Shundan so'ng mazkur mahallada yashovchi yakka yolg'iz fuqaro Rajab Rahimovning ham holidan xabar olishdi. Rajab Rahimovga bayramona kayfiyat bag'ishlash, uning ruhiyatini ko'tarish maqsadida samimiy dildan muloqot o'tkazdilar hamda Rajab Rahimovga yangi yil bayrami dasturxonini bezatish uchun zarur bo'ladigan oziq-ovqatlar to'plamini sovg'a qilishdi. Mehr harakati aksiyasi doirasida Mahmud Eshmanov bilan Nilufar Davletova Durunki mahalla fuqarolar yig'ini hududida istiqomat qiluvchi Qurbonboy Samandarovning xonadoniga ham tashrif buyurishdi. Qurbonboy Samandarovning yashash sharoiti, sog'lig'i bilan yaqindan tanishib, muammolarini o'rganishdi. Shu bilan birga tadbir davomida Qurbonboy Samandarovning ham kayfiyatini ko'tarish, bayramona ruh bag'ishlash maqsadida samimiy tabriklar yo'lladilar. Yangi yil bayrami bilan muborakbod etishib, otaxonning bayram dasturxoni uchun shirinliklar, vitaminlarga boy turli noz-ne'matlar, sharbatlar va kundalik oziq-ovqat mahsulotlarini tuhfa etishdi. Mehr harakati aksiyasi doirasida amalga oshirilgan mazkur tadbirdan nafaqat ehtiyojmand va yakka yolg'iz insonlar, ularga mehr ko'rsatilgan uchun mahalladoshlari va qo'ni-qo'shnilari ham mamnun bo'lishdi. Umumta'lim maktablarida ayni kunlarda ijtimoiy fanlar oyligi doirasidagi tadbirlar va 1-sinf o'quvchilarining dastlabki erishgan yutuqlarining yakuni sifatida nishonlanadigan savodxonlik bayramlari bo'lib o'tmoqda. Yangi yil arafasida o'tkazilayotgan ushbu tadbirlar archa bayramlari shodiyonalariga ulanib, maktablardagi yuqori sinf o'quvchilari hamda harflarni o'qish, yozishni endi o'rgangan jajji bilimdonlar uchun unutilmas kunga aylanmoqda. Bo'ziyob ovuldagi 49 sonli maktabda ham ijtimoiy fanlar oylik doirasida ochiq o'quv mashg'uloti va savodxonlik bayrami tadbirlari o'tkazildi. Fan oyligi munosabati bilan maktab foyesida turli ko'rgazmalar tashkil etilib, kitoblar, plakatlar bilan bezatildi. Oylik davomida maktabda turli tadbirlar, bellashuvlar, ochiq o'quv mashg'ulotlari o'tkazilib, ularda o'quvchilarning barchasi faol ishtirok etishdi. Maktabning tarix fan o'qituvchisi Gulchehra Botirova tomonidan 7-sinfda tashkil etilgan Arab xalifaligi, Islom dunyosining barpo etilishi mavzusida o'tkazgan ochiq o'quv mashg'ulotida ham zamonaviy pedagogik texnologiyalar, axborot kommunikatsion vositalar, audio va video darslardan foydalanildi. Mashg'ulot davomida o'quvchilar mavzu yuzasidan savollar berib, tushunchalarini kengaytirdilar va darsni to'liq o'zlashtirishga erishdilar. Shundan so'ng 1-sinf o'quvchilarining yangi yil va alifbe bayramiga bag'ishlangan tadbiri bo'lib o'tdi. Bayramga maktabning barcha ustoz-murabbiylari, ota-onalar hamda o'quvchilar mehmon sifatida tashrif buyurishdi. Maktabning faollar zali yangi yil bayramiga xos bo'lgan yaltiroq zarlar, archa o'yinchoqlari bilan bezatilgani farzandlarining savodxonlik bayramiga tashrif buyurgan ota-onalarga ham, o'qituvchi va o'quvchilarga ham bayramona kayfiyat, ko'tarinki ruh baxsh etdi. Tadbirni maktab direktori Shukurboy Ayimbetov ochib berdi va hayotdagi ilk kitobi bo'lgan Alifbeni o'qib tugatgan bolajonlarni ushbu katta yutug'i va yangi yil bayrami bilan tabrikladi. Bolajonlarning birinchi ustozi Guliston Qalandarova ham o'quvchilarning hammasi barcha harflarni o'zlashtirib olgani, vatan, ota-ona, O'zbekiston so'zlarini hamda o'zlarining ism-shariflarini chiroyli husnixatda hech qiynalmasdan yoza olishini quvonch bilan so'zladi. Harflar asosida chiroyli she'rlar yod olgan o'g'il-qizlarning tillari ham bironligini, ular har bir harfga ta'rif berib, shunga mos she'rlarni ham yod olishganini aytdi va navbatni o'quvchilarga berdi. O'quvchilar ham she'rlar aytib, alifbedan joy olgan barcha harflarni tanishtirishdi va alifbe kitobiga rahmat aytib, u bilan xayrlashishdi.
davraga kirib kelgan o'qish kitobi bilan tanishib, kelgusida u bilan ham do'st bo'lishiga kelishdi. Ayniqsa qorbobo va qorqiz kelganidan so'ng bolajonlarning quvonchi yanada ortdi. O'quvchilarning biron tillardan she'r va qo'shiqlar jaranglada. Qorbobo va qorqizning turli qiziqarli ertaklarini tinglashdi. Jajji qizaloqlarning o'zbekcha va turkmancha navolarga tushgan raqslari barchaga xushnutlik bag'ishladi. O'quvchilar alifboga, maktabga va ustozlarga bo'lgan hurmatini turli ko'rinishdagi iqtidor hamda imkoniyatlarini namoyish etish bilan ifoda qilishdi. Tadbir davomida qorbobodan sovg'alar olgan bolajonlarning quvonchi juda cheksiz bo'ldi. Shuningdek, bayramga tashrif buyurgan Bo'ziyob ovul fuqarolar yig'ini raisi Rustam To'raboyev, ovul faoli Murod Bozorboyev, G'ayrat fermer xo'jaligi raisi Aminboy Tajiboyev, mahalladagi tadbirkor Zulfiya Bekmanovalar ham so'zga chiqib, barchani kirib kelayotgan yangi yil bilan tabrikladi va bolajonlarga o'zlari tayyorlab kelgan sovg'alarni ulashib chiqishdi. Sinf rahbari Guston Qalandarovaning sa'y-harakatlari bilan bolajonlarning qalbida o'qishga bo'lgan mehr yanada ortganligi savodxonlik bayramida yaqqol namoyon bo'ldi. Tadbirda jam bo'lgan ota-onalar bolajonlarni savodli va iqtidorli qilib tarbiyalayotgan ustozga minnatdorchilik bildirishdi.